Hop. Birinchi nafs va. Nafs. Nafs bu savolda mı? Botir, bu nafs degan faqat ovqat yeyish tushunamizmi? Qonni ochib, bir qozon ovqat turib qo'yib olib, tegma, meyma, ikkita qoshiq shoq. Yo'q, shunaqa nafsmi? Qanaqa nafs u? Yo, masalan, pora olish. Pora olish, ho, yaxshi. Aha. Pul bilan, masalan, odamlar ochib kutib o'tirsa, pul, sekin qistirib qo'yib, men qonnim og'riyapti deb o'tib ketishi. Yaxshi. Abdurahmon? Nima bu sizning nafs o'zi nima u? Shu mana qaranglar, mana olma turibdi oldinglarda. Shuni rosa yegis kelyapti-da. Rosa yegis kelib turibdi-da, yeyolmayapsiz. Shu ye deyapti. Bu yerdan uyatis, uyalmaysanmi, beting bormi, nima u? Xo'p, shu nafsmi shu? Xo'p. Nafs yana odam nimaga boshlaydi, Akbar? Rusca. Rusca. Uyda ayiz ovqat pishirsa, hammaga bitta kosadan bo'lsa, misol uchun adiz boshqacha chiqib ketgan bo'lsa, u adizidan ovqatini ham yeb qo'yish bu nafs tiyib turish kerak. Ha, bu ham shu nafs deyiladi. Yaxshi. Endi sizlarga savol. Sizlarga o'qituvchilar vazifa berganda, kechpayt maktab o'tiribsizlar-da, u hali vazifalarni bajarmagansizlar-da, lekin ano divan boru bir yaqqa ke Akbar. Men ustimga chiq Akbar deyapti divan. To'g'rimi Abdurahmon bo'ladimi shunaqasi? Kravatlaringki men seni sog'indim deyapti. O'zi 2 soat bo'ldi turganlaringga ke deyapti. Uyqu shunaqa tor chaqiryapti sizlarni. Shu ham nafs desek bo'ladimi? Demak nafs nima qiladi bizni? O'ziga to'g'ri yo'l. Doim yomon yo'lga boshlaydi. Xo'p. Nafs bilan o'rtoq bo'lsak bo'ladimi? Yo'q. Bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Qanday qilib? Menga kim misol ayta oladi? Nafs bilan o'rtoq bo'lsa bo'ladimi? Ya'ni nafsni tarbiyalash deyish kerak. Xo'p. Misol uchun. Misol uchun. Aha. Birinchi, например, agar o'ynagin kelsa o'rtog'ing bilan bir ishla desan, ishla bo'lsa, senga ruxsat beraman. Vo, ana, molodsi. Qaranglar, bitta narsani o'rgataman sizlarga. Mana, uyga borasizlar. Uyga borgandan keyin sizlarda ko'pgina darsinglar bor-da, olmani yeb o'tiringlar. Yeyla olmani. Turmasin. Chilib-chilib yeyinglar. Olinglar qo'lga, hamma olsin qo'lga. Olmani olinglar qo'lga, tishlab yeyinglar. Bo'linglar, bo'linglar, bo'linglar. Ovqatga aralashib kiradi ichimizga. Ha, yeb, tishlab, mazza qilib eshitinglar. Xo'p. Mana olma turibdi, oldinglarda. Olmani qo'yasizlarda, misol uchun sizni matematikada vazifangiz bor, 10 ta misolingiz bor. 10 ta misolni yoniga qo'yasiz. Bu yoqda olma, bu yoqda u turibdi-da. Keyin nafsingiz bilan kelishasiz. Ey nafsim deysiz. Ha. Agar sen mana shu 10 ta masalani yechib tugatsang, senga olma beraman deysizlar. Ana shuni o'zingizlarga o'zingizlar va'da berasizlar. Agar men mana shu 10 ta matematikada misolda yoki ustozim bergan birorta vazifani qilib bo'lsamki, olmani yeyman deysizlar. Dona qilasiz, ishlaysiz, kim postlisini mana qilasiz. Ya, postlisda albatta. Ya'ni siz nafsingizni ishlatyapsizmi? Uni rag'batlantirishingiz ham kerak. Ya'ni aytayapman, sen mana shu matematikada misolda ishlading. Majburlang, o'zingizga o'zingiz aytding, ungacha ovqat ham bermayman senga, suv ham bermayman, olma ham bermayman deysiz. O'tirib 10 ta misolda ishlaysiz. Yo telefon o'ynamayman deysiz. Telefonni o'rtib yuborasiz. Nafs aytadi, telefon o'yna, dars qilma, Instagramga ko'r, TikTokga ko'r deydi-da. YouTubega ko'r, multfilmlar zo'r chiqqan. Televizorda yo'q, zo'r kino bo'lyapti deydi-da. Sizlar nima qilasizlar? Men mana shu vazifani bajarmagunimcha, hamma o'g'il bola-yu, to'g'rimi bu yerda? Hamma o'g'il bola o'ziga o'zi va'da berish kerak. Men mana shu ishni qilmagunimcha shu narsani yemayman yoki ichmayman, shu ishni qilmayman deb. O'shanda biz nafsimizni tarbiyalagan bo'lamiz.